في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني. او yaratguvchi deb ayt. Yakka va yagona. Hech kimga muhtoj bo'lmaydigan yagona zot. U tug'magan va tug'ilmagan. Va o'zi yaratgan mavjudotlarning hech biriga mutlaqo o'xshamaydi. Sof-savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Eng arzon narxda dostavka adresgacha. U yaratguvchi deb ayt. Yakka va yagona. Hech kimga muhtoj bo'lmaydigan yagona zot. U tug'magan va tug'ilmagan. Va o'zi yaratgan mavjudotlarning hech biriga mutlaqo o'xshamaydi. Yuqoridagi so'zlar quyidagilarni o'z ichiga oladi. Birinchi, agar u yakka va yagona bo'lsa, u bir raqami ostida turishini bildirmaydi. U o'zi yaratganlaridan tashqari yakka va yagona xudodir. Bo'linmagan. Uning hech qanday oilasi yo'q. Hech qanday yordamchi kengashi ham yo'qdir. Hech qanday maslahatchisi, hech qanday advokati, hech qanday hisobchisi va hech qanday jamoasi yo'qdir. Ota-onasi ham, qizi ham, o'g'li ham yo'q. Unga qarindosh bo'lgan xudolar ham yo'q va yoki yosh xudolar ham yo'q. Alloh yakka va yagonadir. Allohning o'zi ham shuni ta'kidlagan, hamda Iso alayhissalom ham. U Alloh amirlarning amiridir. Tinglay Isroil, Alloh bizning Robbimizdir. Alloh yagonadir. Undan boshqasi yo'qdir va undan boshqasiga ibodat ham qilma. Xoh osmonda, xoh yerda bo'lsang ham, qabrlarga yoki rasmlarga, xoh osmonda bo'lsin, xoh yerda va yoki dengizning tubida bo'lsang ham. Bu haqida bizga Alloh Qur'oni Karimda bayon qilgan. U Alloh, undan boshqa ibodat qilishga loyiq hech bir zot yo'qdir. U Al-Malik, barcha mulkning egasi. Al-Quddus, u pokdir. Assalam, hech qanday kamchiliklarsiz. Al-Mu'min, omonlik berguvchi. Al-Aziz, g'olibdir. Al-Jabbor, cheksiz quvvat egasi. Al-Mutakabbir, kibriyosi va ulug'ligi muvolag'ali zot. Va Alloh buyukdir va unga sherik keltirilganlardan hammasidan ustundir. Huvalloh, Huvalloh, Al-Holik, yaratguvchi. Al-Bori, yo'qdan bor qilguvchi. Al-Musavvir, surat va shakl berguvchi. Lahul Asmaul Husna, eng go'zal ismlar unikidir. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Uni yeru osmonlar ulug'laydi va u dono va qodir zotdir. Huwa al avvalu wal akhir. U birinchi va oxirgidir. Az zohiru wal batin. U zohir va botindir. Va huwa bi kulli shay'in alim. U barcha narsadan xabardordir. هو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش. U yer va osmonni 6 kun ichida barpo qildi va o'z arshiga ko'tarildi. يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها. U yerga nima kirishini va undan nima unib chiqishini biladi. وهو معكم اينما كنتم. Siz qayerda bo'lsangiz ham u siz bilandir. Alloh sizni barcha ishlaringizni ko'rib turguvchidir. U boshlanishsiz birinchidir va oxiri yo'q oxirgidir. Cheksiz minglab yillar davomida u bir marta ham ko'zini yummagan. U Allohdir. Allohning sendan hech qanday qarzi yo'q. Allohning sendan hech qanday qarzi yo'q. Alloh subhanahu va taoloning senga hech qanday ehtiyoji yo'q.
Alloh subhanahu va taolo sening ibodatingga muhtoj emas. Alloh sening ro'zangga muhtoj emas. Alloh sening pullaringga muhtoj emas. Alloh sening vaqtingga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taolo sening da'vatingga muhtoj emas. Allohga sening soqoling kerak emas. Allohga hech nimaning keragi yo'q. Alloh subhanahu va taolo hech kim va hech nimaga muhtoj emas. Biz Allohga muhtojmiz. O'zingni aldama. Shaytonga boshingni aylantirishiga yo'l qo'yma. Sahih hadisda, Hadisul Qudusiyda Alloh shunday deydi: "Ya ibadi." Bunda Alloh kimga murojaat qilyapti? Alloh "Ya ibadi", ya'ni "Ey mening qullarim, agar sizlarning avvalgingiz va oxirgingiz, xoh u inson bo'lsin, xoh jin, agar sizlar bir joyga yig'ilsangizlar, hammangiz menga ibodat qilish uchun yig'ilsangizlar va menga ibodat qilsangizlar va qayta ibodat qilsangizlar, eng toza qalb ila ibodat qilsangizlar ham, mening ulug'ligimni zarracha ham hech qancha oshirib qo'ya olmaysizlar va kamaytira olmaysizlar ham." Eshting ey o'g'rilar. Ya ibadi, ey mening qullarim, agar sizlar hammangizlar inson u jinlar, agar barchangiz bir joyga yig'ilib va barchangiz gunoh qilsangiz, o'g'irlik, narkotik tarqatsangiz, tanangizni sotsangiz, ey o'g'rivachcha, seni ko'chada hurmating baland bo'lsa ham, xohlaganingni qilsang ham, Alloh ochiq oydin aytyapti, agar barchangiz qandaydir bir bo'lagingiz emas, barchangiz yig'ilib bu ishlarni qilsangiz ham, eng taniqli jinoyatchi bo'lib yetishsangiz ham, bu ishingiz mening hokimligimni zarracha ham kamaytira olmaydi. Hech qanday tarzda. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh al-Malik, u behojat. Sizlar o'zingiz Allohga muhtojsiz. Sahih hadisga ko'ra, Allohning rasuli o'z sahobalari bilan turganlarida shunday deganlar: "Sizlarga ko'rish man etilgan narsalarni ko'raman va sizlarga man etilgan narsalarni eshitaman." Ular aytdilar: "Osmon g'ichirladi va g'ichirlashda ham haqli edi." Sahobalar hayron bo'lib: "Bu nimani anglatadi, ey Allohning rasuli? Nima degani bu osmonning g'ichirlashi? Bu nima degani yetti osmon g'ichirlashi?" Astronomiya haqida insoniyatga ma'lum bo'lgani asl haqiqatning 1%ini ham tashkil etmaydi. Bizning quyosh sistemamiz, bizning galaktikamiz, millionlagan galaktikalardan faqat bittasi xolos. Bir olim aytadi: "Agar galaktikamizdagi yulduzlar nomlarini aytib chiqishga har biriga 1 soniyadan berilganida edi, bu uchun 300 trillion yil kerak bo'lardi. Shunda ham barcha yulduzlarni sanab bo'lmas edik. Bu faqat birinchi osmon haqida. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam: "Barcha osmonlar g'ichirladi va ular g'ichirlashda ham haqli edilar. Nega? Bu g'ichirlashga nima sabab bo'ldi, ey Allohning rasuli?" dedilar. Bilasizlarki, ba'zida biror narsaning ustiga og'ir yuk tushsa va qandaydir bosimni ko'tara olmasa, u g'ichirlaydi va ovoz chiqaradi. Allohning rasuli aytdilar: "Bu bosimni yetti osmon ham ko'tara olmaydi." "Qanday bosim bu?" ular javob berdilar. "Butun osmon bo'ylab to'rt barmoq ham sig'maydigan zichlikda Allohga ibodat qilish uchun farishtalar yig'ilganligi sababdir." Sen esa "Alloh mening pullarimga muhtoj" deb hisoblaysanmi? Alloh sening ibodatingni qilishing haqida o'ylaydi deb hisoblaysanmi? Farishtalar Allohga sajda qilayotganlarida butun osmonlar qatlamida to'rt barmoqlik ham joy yo'q bo'lsa, ular yaratilganlaridan beri uzluksiz Allohga sajda qiladilar. Ularning boshqa hech nima bilan ishlari yo'q. Milliard yillar davomida ular faqat uzluksiz sajdada bo'ladilar. Ular Allohga sajda qilayotib nima deydilar? "Ey Robbim, bizni kechir. Kechir bizni, ya Alloh. Biz sening haqqingni ado qila olmadik. Biz senga buyurganingdek ibodatda bo'la olmadik." Hadis Qudusiyda Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: "Ya ibadi, ey mening qullarim, sizlar och qolasizlar va men sizlarni rizqlantiraman. Har biringiz och qolasiz va men sizlarga rizq ulashaman."
avukat sotib olib men o'zimni o'zim to'ydiryapman deb o'ylayapsanmi? Sen xato qilyapsan. Alloh seni rizqlantirdi. Alloh. Odamlar ovqatga qarab kibrlanadi va men uni yemayman, buni yemayman, men parhezdaman, faqat Alloh senga yegulik beradi. Alloh aytadi: "Ey mening qullarim, sizlarni barchangizni oyog'ingizgacha kiyim bilan men rizqlantiraman. Alloh sizlar uchun tog'larni joyidan qo'zg'ata oladi." U Alloh, u o'sha Allohdir. U Alloh Musa alayhissalomni qarshisida dengizni ikkiga bo'lgan. U o'sha Allohdir. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uchun oyni ikkiga bo'lgan. U o'sha Allohdir. Zilzila paytida Umar ibn Xattob hassasini yerga urganda zilzilani to'xtatgan. U o'sha Allohdir. Iso alayhissalom uchun o'liklarni tiriltirib bergan. U xuddi o'sha Allohdir. Nil daryosini oqimini to'g'irlagan. U o'sha Allohdirki, sen unga ibodat ila murojaat qilishingni kutyapti.